Har kuni shu ahvol. Telefon o'ynaganingiz o'ynagan. Yeysiz, ichasiz, kelasiz, yotasiz, ketasiz. Bir xil ssenariy. Yana telefon o'ynab o'tiribsizmi? Qachonda bir ishni boshini tutasiz. Ish ham mayli, bir romantika qilishni ham bilmaysiz, ey. Hey, nima qilyapsiz? Romantika so'rovding, romantika qilyapman. To'xtab turib bitta gul qisilib qoldi. Shunaqa jirkanch romantika ham bo'ladimi? Endi PlayStation o'ynayapsizmi? Keling, sizni bir gazingizni berib qo'ying. Keling. Xotin qachon uyingga ketasan? Ha, nimaga ketamanman? Mol eringga qo'l ko'tarding, nakavt qilib qo'yding. Bir umr qolaman, keyin ketaman. Yuring, mana bu yoqqa gap bor sizda. Qachongacha telefon o'ynaysiz? Anjonli bola degan nomingiz bor, biron bir biznes qiling. To'g'ri aytasan, anjanli bola deb logo qilamanda, yaxshi bitta narsa ishlab chiqaraman. Men ketdim. To'xting, avval brendingizni patent qildiring. Assalomu alaykum. Intellektual biznes patentlash markaziga xush kelibsiz. Aka, agar brendimni patent qildirmasam nima bo'ladi? Agar brendingizni vaqtida patentlab qo'ymaydigan bo'lsangiz, sizning nomingizdan hamma viloyatda xohlagan odam foydalansa bo'ladi. Eng yomon tarafi, sizdan oldin patentlab qo'yishsa, siz birinchi ochgan bo'lsangiz, nomingizni o'zgartirishga majbur bo'lasiz. Yetmaganiga katta miqdordagi shtrix ham to'lashingiz mumkin. Aka, sizlarda yomon ko'p san'atkorlar kelib patent qildirishar ekan brendini. Albatta, intellektual biznes patentlash markazimiz o'zini brendini rivojlantirayotgan barchaga har doim xizmatga tayyor. Bu odam yana telefon o'ynab yotibdimi? Erdam olib yotir, shalaqa kelayotir. Voy bay, shalaqa kelayotir.